Viloyat hokimining navbatdagi manzili Bandixon tumanida yangidan qurilishi rejalashtirilgan maktabgacha ta'lim maskani bo'ldi va mutasaddilarga kamchilik va muammolarni joyida bartaraf etish yuzasidan topshiriqlarni bermoqda. Viloyat hokimi ayni paytda Bandixon tumanidagi ijtimoiy soha obyektlari bilan yaqindan tanishmoqda va bu yerdagi kamchilik va muammolarni o'rganib, mutasaddilarga aynan mana shu kamchiliklarni tez orada bartaraf etish bo'yicha topshiriqlarni bermoqda. Qavasu kiymaydi. Kralchi bor. Qorib berasizlar, chovlatib bugun yerda uni tomorqasiga ekish ham kerak. Mahalla raisidan hokim yordamchisini qo'yasi, uni egasini olib chiqadi, chapqilarni to'g'rilasin. Uni daraxtga o'xlaysan deydi. Buni ichini tozalab olasan, buni betonlang olib qo'yasan. Viloyat hokimi Qiziriq tumanida bo'lib, aynan mana shu yerdagi oziq-ovqat mahsulotlari sotiladigan dehqon bozoriga tashrif buyurdi va narx-navo bilan yaqindan tanishdi.